Ассаламу алейкум. Мустақиллик эң улуғ неймат. Бу нейматны асыраш, абайлаш, эзозлаш хар бирмизнинг зиммамиздаги эң масъулиятли вазифа ҳисобланади. Айниқса, мана бугунги байрам кунлари арафасида юртимизда яхши бир анъана шакллангган, яъни мамлакатимиз кўркига кўрк бағишлаётган, ҳамйурдларимизга кўтаринки кайфият улашаётган янги бунёд этилган иншоотларнинг топширилиш тантаналари. Биз кун давомида айни шу мавзудаги суҳбатларни, мулоҳазали fikrlarni siz aziz tomoshabinlarga taqdim etib borishni niyat qilganmiz va bizning galdagi suhbatdoshimiz Ahmad Donish mahalla fuqarolar yig'ini raisi Rustam Jalilov bo'ladilar. Rustam aka, avvalo sizni mustaqilligimizning 29 yillik bayrami bilan samimiy tabriklaymiz. Bugungi kunda yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, ijobiy o'zgarishlar, bunyodkorliklar haqida siz nuroniy sifatida qanday fikrlarni bildirgan bo'lardingiz? Ko'p qavatli uylar barpo etilyapti, ularni o'sha qiynalgan, kam ta'minlangan oilalarga berilyapti, o'sha o'zini imkoniyatiga qarab katta-katta obyektlar, qurilishlar ishga tushirilmoqda. Shu jumladan bizani mana Ahmad Donish ko'chasida ham katta ishlar amalga oshirildi. Bu yerda bizani oldingi davrda bu Yunusobod Ahmad Donish ko'chasi tor turpoli ko'chalardan iborat edi. Shu ko'chalardan o'tishda xalqimiz juda qiynalardi. Mashinalar qatnovi ham ancha qiyin sharoitda edi. Hozir juda ham chiroyli, xalqimiz quvonadigan darajada o'zgarishlar bo'ldi. Ko'chalarimiz juda ham bir chiroyli keng bo'lib oldinga kelgan odamlar tanimaydigan darajada o'zgarib ketdi. Ko'chalarimiz kengayib, juda ham bir chiroyli xalqimiz sayr qiladigan darajada dagi chiroyli ko'chalarga sayilgohga aylanib. Shu jumladan shular orasida o'sha davomli ikkita metro qurilish bitkazilib, ishga tushirildi. Bu ham juda ayniqsa xalqimiz uchun juda qulay bo'ldi. Rustam aka, ilgari bu ko'cha o'rtasidagi, ya'ni Ahmad Donish o'rtasidagi maydon beton bilan o'ralganligi bois juda ham tor edi. Aynan Yunusobod yo'nalishi metrosi qurilganligi sababli bu ko'chalar kengaydi. Umuman, mana shunday imkoniyatlardan, e'tibordan mahalladoshlarning fikrlari qanday? Mahalladoshlarimiz juda ham xursand. Kelib o'zlarini fikrlarini aytishyapti, quvonchli bo'lib, juda ham bir keng bo'pti, juda ham chiroyli bo'pti. Bizani xalqimizga, o'sha bolalarimizga, ayniqsa maktab yoshli bolalarga, boshqalarga ko'chadan nari betiga o'tishlarida, o'sha maktablarga qatnashlarida juda ham bir noqulayliklar bor edi. Hozir mana yer osti yo'llari qurildi. Ahmad Donish ko'chasi o'rtasidagi yashil hudud va daraxtlar saqlab qolingan. Va bundan tashqari 1850 dan ortiq daraxt ko'chatlari ekildi. Bu ham qaysidir ma'noda ekologiyaga juda ham foyda. Bundan tashqari salomatligimizga juda ham katta naf beradi. Daraxtlar o'zi o'sha ko'chamizda juda ko'p edi. O'shalar iloji boricha saqlab qolingan holda barpo etildi. Bu undan tashqari yana juda katta partiya daraxtlar, gul ko'chatlari, archalar ekildi. Ko'chamizga yana bir chiroy qo'shdi. Bir necha yillar avval yurtimizda yer usti metrolari bo'ladi deyishsa, ishonish qiyinroq bo'lardi. Lekin mana shu xayollarimiz, taassurotlarimiz bugungi kunda amalga oshdi. Toshkent yer ust halqa metro liniyasining birinchi bosqichi bo'lgan Do'stlik 2 va Qo'yliq yo'nalishi bugungi kunda bitkazildi. Umuman bu kabi yer usti metrolari yurtdoshlarimizga juda katta qulayliklarni beradi. Har jihatdan bu arzon, xavfsiz va qulay. Bu metroning qurilishi juda ham bir katta yengillik bo'ldi xalqimiz uchun, juda ham xursand. Buni kechagida o'sha ochilishida ko'rib juda ham hammamiz xursand bo'ldik. O'sha Qo'yliq bozoriga borish o'zi bo'lmasdi. Har bir 2-3 ta avtobuslar bilan borib yoki bo'lmasam bir mashinani qilib gaplashib borish kerak edi. Lekin hozir juda ham bir 20 minut, 19 minutlarda yetib boradigan darajada Yunusoboddan juda qulay darajada o'sha bozorlarga borib ham arzon ham o'ziga tegishli bemalol xalqimiz borib o'sha yerdan xarid qilib kelishlarini qilib xursand bo'lib gapirishmoqda. Juda ham lekin juda ham chiroyli chiqqan, juda ham hali aytganingizdek arzon, qulay, xavfsiz bu tomonlari ham juda xalqimiz uchun, xalqimiz minnatdor, aholimiz bundan juda xursandligini namoyish qilishyapti, aytishyapti. Ushbu har bir bekat milliy bir me'morchilik uslubiga xos tarzda bunyod etilgan. Undagi har bir jihat, ko'rinishi, bezatilishi har jihatdan bir-birini takrorlamaydi. Nima deb o'ylaysiz? Juda ham to'g'ri, bu o'sha milliy uslubda qurildi. Undan tashqari bir-birini takrorlamaydigan qilib o'ziga xos uslubda qurilgan juda ham bir chiroyli bir yengillik boshqa metro bekatlariga qaraganda bu juda ham katta farq qiladi. Juda ham chiroyli darajada qurilgan.
ko'rib, ancha tomosha qilib, bahridingiz ochiladi, o'sha metroga tushib, tushib borib kelganingizcha ham bir boshqacharoq bo'ladi-da buni yurishlari. Metroda yurgan. Mana shu metroda yana bir aytib o'tish kerak bo'lgan jihatlardan biri yangi texnologiyalarning joriy etilgani. Yo'l kiralarining elektron shaklda olish bo'lishi yo'l kiralarini elektron shaklda ham olish mumkin. Yoki bo'lmasa, imkoniyati cheklangan, nogironligi bo'lgan hamyurtlarimiz uchun ham qandaydir bir qulayliklar bor. Liftlar bunyod etilgan. Ularga ham o'zingiz guvoh bo'ldingizmi? Ha, bu juda ham bir qulayliklar juda ko'p. O'sha elektron shaklda pul to'lashlar, o'sha o'rgatchilik hozirgi mana bu sharoitimizda pulni qo'lma-qo'l ushagandan ko'ra o'sha tomonlari hamma tomonlama qulaylik yaratilgan. O'sha nogironlar yo'l aravachalari, o'sha bemalol kirib chiqishlarini yo'lga qo'yishgan. Undan tashqari mana bu keksalarimizga 11 dan keyin soat 5 gacha ham tekinga yo'nalishlar ham joriy qilingan. Bu juda ham bir nur ustiga nola nur. Hozir metrolarimiz juda ham bir qulay, ham arzon, ham xavfsiz. Hamma tomonlama xalqimizga yaxshi sharoit yaratilgan. Rahmat buning uchun. Mahallaning oqsoqolisiz, raisisiz siz. Mana shu bugungi kunda bo'layotgan o'zgarishlar, obodliklar sizga qanday bir mas'uliyatni yuklaydi? Ma'lum bir lavozim egasi sifatida. Albatta, bu qurilishlarni ko'rib bizga yana ruhlanib, o'zimizni o'sha mahallamiz uchun ham ancha ishlar qilishga rag'batlantiradi. Biz o'zimizni mahallamizni obodonlashtirish ishlarida shunga qarab o'sha yo'l qilib, o'sha o'zimizni yolg'iz qariyalarimiz bor, nogironlar bor, kam ta'minlangan oilalarimiz bor, ijtimoiy himoyaga muhtoj. Shular bilan aloqalar, ularning iloji boricha qo'limizdan kelgancha ko'mak berib, qo'limizdan kelmasa yuqori tashkilotga iltimos qilib, o'shalarning yukini yengillashtirish harakatida yanada shu mahalla ishida ishlab turibmiz. Yunusobod tumanida bugungi kunda 340 mingdan ortiq aholi istiqomat qilar ekan. Ular uchun mana shu metro yo'llarining qurilgani, yo'llarning kengaytirilgani juda katta imkoniyat. Bu metroning ochilgani juda ham katta qulaylik bo'ldi. O'sha yo'nalishlar borgan sari ko'chadagi mashinalar qatnovi ham iloji boricha kamayib, o'sha metro qulay bo'lgandan keyin ko'p odam mashinasini qo'yib ham o'sha metroda borib kela olaman degan ma'noda ham ancha qulaylik yaratildi bu tomondan. Rustam aka, sizga samimiy suhbat uchun minnatdorlik bildiraman va sizga mustahkam sog'liq, kelgusidagi ishlaringizga muvaffaqiyatlar tilayman. Rahmat. Katta rahmat. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Shunday ekan, bizdan uzoqlashmang. E'tibor uchun tashakkur. Salomat bo'ling.